25 26 13 000. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan Cobalt qator yo'tdi. Xudo xohlasa, sizlarga Cobalt chiroyli qilib, narx-navosini yoritib berishga harakat qilamiz. Sizlar esa layklarni vang'illatib bosaverasizlar. Bizning kanalimizga obuna bo'lmay ko'rayotganlar bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar. Bir-biridan qiziqarli yaxshi videolarni o'tkazib yubormaysizlar. Obuna bo'lish, layk bosish mutlaq бесплатный qilib qo'yganmiz. Birinchi Cobaltimiz 2025 26 dedingiz? 25 26. M7. MCM Style. MCM Style. Salonda arzon narxga. Zavod ballonlarda mashinamiz. Hech narsa qilinmagan shekilli, Iveco коврик tashalgan. Mana salon holatlari. Bari bilan коврик tashalgan xolos. 13 ming yurgan. Gaz pazi yo'q. 13 ming yurgan, краска toza, 2025 26 MCM Style. Puli nechi pul endi buni? Puli 12 300 kami bor. 12 300 kam bor. Variant variant. Variantga kelishaveramiz. 8000 puli borlarga 6 oygacha beramiz xolos. Eng kamida 8000 bo'lsa, men undan ham past bo'laveraman. Yo'q, 8000 bo'ladi. Eng kami 8000. Eng kam 8000 puli borga variantga 6 oygacha chiqaverar ekan. Xohlasanglar naqd qolsanglar. И bu nomerlar olingan. Olingan u orqa. Gen-pen chiqaveradi. Gen chiqaveradi. Dokumentda Xohlagan. Muammosi yo'q. Xo'p, bo'ladi. Bunisi-chi? Bunisi 26 toza. 26 ni o'zi. 26 o'zi MCM Style. MCM Style, краска si toza. 3000 yurgan, пачка holatda, zavod ballonlarida. Aka, shuni ichini ko'rsatib bersak bo'ladi. Mana. Hech narsa qilinmagan. Shunaqa yangilardan minaman deganlar bo'lsa, akamizga aloqaga chiqaverasizlar. 25 26 26si bor ekan. Buni puli nechi pul? Buni puli, aka, 13 200 ozgina kami bor. 13 200 ozgina kami bor. Bu ham variantga chiqaveradi. Bu ham 8000 dan 6 oyga chiqadi. 8000 bilan 6 oyga chiqaveradi. Bu ham dokumentlar hamma usulda. Xohlagan hujjati bilan Sharxona mashinasi. Xohlagan hujjat bo'laverar ekan, Sharxonda mashinasiga qiziqqanlar telefon nomer. Shu aka bo'lsa ham, bu ham sizdan. Ha? Bu ham sizdan emasmi? Yo'q, bu bizdan xolos. Shu aka, telefon nomer. 88lik 88lik 999 999 61 61. 61 61 ga aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, navbatdagi Cobaltimiz 2019-yil, avtomat коробка. Avtomat коробка. Metan gazlari bor. Benzinga ham yuradi. Konditsioner, ABS lari bor. Расход lari yo'qmi? Yo'q. Motor расход i? Ballonlari to'ppa yumshoq. Yumshoq ballonlar qo'yilgan. Va чехол, mana salon holatlari. Iveco коврик lari bor. Yurgani qancha, aka, buni? 263 ming. Xo'p, краска si qayerida bor? Yana ortidan, yonboshlardan ko'rinish holatlari. Shu крыло dami? Benzin bakda oldida. Qolgan joyi toza. Bemalol tekshirishib olaveradi, aka. Pulichi, puli? 7800 kami bor. Variant variant bormi, yo'qmi? Yo'q, faqat na. O'zinglar minib yurgan mashinami? Ha. Generalni chiqaverar ekan unda. Chiqaveradi. Lekin muammo yo'q. Ha. Necha pul qilish bugun shu paytgacha, aka, bozor so'raganda? 74 ga bermadik. Ustiga yursa berasiz. Ha, ustiga yursa beramiz. Telefon nomeri, aka. 88lik 88lik 488 488 73 43. 73 43 ga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar, aka. Bozoringlar bersin, sog' bo'linglar. Xo'p. Biz davom etishda davom etamiz, jigarlar. Cobaltlar bo'lsa, съёмка qilamiz. E'lon qo'shib yuboraylikmi, akalar? Buchi bular. Bularni ham qo'shamizmi? 2022 Gentra. 2022 Gentra. Полный kuzov шумка qilingan. Полный kuzov шумка bo'lgan. 5000 6000 puliga puli boriga chiqaveradi variantga. 130 ming yurgan, toza. 5000 6000 pul borga mana variantga chiqaverar ekan. 130 ming yurgan, toza. Toza. Amerikan коптер lar qo'yilgan. Balon holati yangi. Yumshoq ballonlari bor. Lyuklar ishlab turibdi. Xo'p, Malibu rullari bor ekan. Mana salon holatlari, tez monitorlar. Propani ham bormi? Ana bo'lmasam, tayyor paketlangan propanlari bor. Tomlarigacha шумка. Mana ortidan ko'rinish holatlari, затемнить kameralargacha bor. Puli nechi pul endi buni? Aka, Pulichi? Aka, 11,5 ming kam bor. 11,5 ming kam bor va variantga 5-6 mingga beraveradi. Chiqilaveradi. 1 yilgacha variant beradi. Bir yilgacha chiqaveradi. Bugun nechi pul qildi naqqa, aka, sir bo'lmasa? Aka, 10,5 minggacha qilishdi. Bermadingiz. Ustiga yursa berasiz. Generalni chiqaveradi, lekin naqd qolganlar. Xo'p, bular ham sizdan. Bizdan. Necha yil ko'p o'tiribsiz? 2016 382 ming yurgan. 2016 382 ming yurgan. Ha, 30% cha краска si bor. Xo'p, Oldi orqalari печать. xo'p. Xo'p, gazlari bor. Metan gazi bor, konditsioner, ABS lari bor. Hamma yo'g'i bor. 2 yevro mexanika. Yumshoq ballonlari, 2 yevro mexanika. Mana salon holatlari. Iveco lari, чехол lari bor. Stoplar o'zgartirilgan, mana ortidan ko'rinish holatlari. Puli nechi pul buni, shef? Buni puli nechi pul endi? 6850, sunnatga o'tib beramiz. 6850, yana o'tib beradigan joyi bor. Buni ham variantga chiqaraveramizmi? Yo'q, faqat narx. Oldim, sotdim. Gen bo'lmaydimi? Yem bo'ladi. Bo'ladi. Yemdan keyin chiqadi. Ha, gendan gen chiqadi. Iloji boricha naqqa sotilishi kerak. Barter? Barter ham bor. Ikkovi ham bo'laveradi barterga. Barterga bo'laveradi. Bu ham sizdan emasmi? Yo'q, bu ikkovi bizdan xolos. Xo'p, telefon nomer. 50lik 50 507 507 42 12. 42 12 aloqa chiqib, akamizni xohlasanglar Cobaltini, xohlasanglar Legendani, Gentrani baraka qilib qo'ysanglar bo'laveradigan imkoniyatlar bor. Aka, bozoringlar bersin, sog' bo'linglar. Xo'p. Ilib oldinganda. Eron qo'shaylikmi Cobalt? Sizdan emasmi? Lasetti'mi? Qo'shib beraymi? Nechi yili? 2013. 2013. Краска? Toza, 37 ming yurgan. Краска toza, 37 ming yurgan. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya, balon holatlari и gaz pazi bormi, yo'qmi? Yo'q, benzin. Qancha yurgan? 37 ming. 37 ming yurgan, benzinda ekan mashina, mana. Noyobidan Lasetti deyiladi. 8 ikkinchi. 108, ikkinchi pozitsiya. Xohlasangiz propan o'rnatib oling, xohlasangiz metan o'rnatib oling. Краска si toza. Shunaqasidan so'rayotganlar bor edi. Краска si tozasidan bormi Lasetti deydi. Noyobidan deganlarga mana bitta chiqib qolibdi sizlar uchun. Bosib yuborsangiz bo'laveradi. Pulichi, puli ham oh, emasmi, Hoji tog'a, o'zi zo'r ekan u. Puli ham zo'r olsa, necha pul puli? 200 yapdan kam. 9200 kami bor. Variant qilamizmi? Variant ashu 6000 puli borga 6 oyga beraveraman. 6000 puli borga u yoq 6 oyga berilaveradi. Unja 6000 ko'p bo'lsa, arzonroq qilaylik, bir 5000, 4000 qiling, tog'a. 5000 bo'lsa ham berdim. Ha, 5000 bo'lsa ham berasiz. Telefon nomer 93 93 632 632 0101. 0101 ga aloqaga chiqaverasizlar qiziqqanlar. Hoji tog'a, bozoringizni bersin. Mana motorlar turishini qaranglar, go'zal. U Cobaltlarni e'lon qo'shib yuboraylikmi, akalar? Sizlardan? Ha? Sizlardan emasmi? Qo'shib yuboraylikmi e'longa, aka? Nechi yili? 20 296 yurgan, tarixxonada пятно si bor. Narigimi? Mana. Ha, bumi? Bu ham sizdanmi? Bo'ldi. Xo'p, 23 ga 20, 296 ming yurgan, 20 miz. Mexanika. Mexanika. Bitta qanotda краска si bormi? Konditsioner abezlari, metan gazlari bor. Ha, yumshoq balonlari. Шумка bo'lganmi? Salpa. Mana salon holatlari. Чехол lari. Ha, ortidan ko'rinish holatlari mana. Hop, 20 96 ming yurgan, bitta qanotida bu tarafda краска si bor ekan. Puli nechi pul bu 20 mizni? 8000 tushib beramiz. 8000 tushib berasiz. Variant? Faqat naqd. Barterchi? Narxi bo'laveradi. Generalni ham bo'laveradi. Generalni ham bo'laveradi. Dokumentda muammosi yo'q. 23 93 ming yurgan. 23 93 ming yurgan. Joyda пятно si bor, qolgan joyi toza. Sapachoyda пятно si bor, qolgan joyi toza. Konditsioner, ABS, поколение propan shekilliga. Поколение propan gazlari bor. Yumshoq balonlari. Mashinamizni mana salon holatlari. Videoregistrator, чехол, evakor коврик. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Bir pochkaga berilar ekan 10 ming dollarga. Balkim o'tib berilar, yana bilmadim. Narigan sizdan emasmi, Qora aka? 22. 22 RS servis taqilgan, yurgan пробег i 158 ming topib beramiz. 158 ming yurgan, toza, konditsioner, ABS, поколение bu ham propan shekilli, metanmi yo'q? Mana yumshoq balonlari. Краска si toza, mana salon holatlari. Круиз-контроль lar qilib qo'yilgan ekan, avtomat коробка, test, monitorlar, чехол, коврик lari bor. 10 mingdan o'tib berasiz. Mana ortidan, yonboshlardan ko'rinish holatlari. 10 ming kami bor. Xohlasanglar 22 avtomat, xohlasanglar 23 avtomat, xohlasanglar bu 20 midi? 20 mexanikani egalari bilan kelishib qo'ysanglar bo'laveradi. Qiziqqanlar telefon nomer 99lik 833 833 97 08. 97 08 97 08 ga aloqaga chiqaverasizlar. Hammasi генеральный chiqaveradi, aka. Bitta buni o'tkazib olish kerak, qolgan ikkovsi генеральный chiqaveradi. Qiziqqanlar aloqaga chiqib, baraka qilib qo'ysanglar bo'laveradigan imkoniyatlari bor. 17. Краска? Краска 3-4 etali bor ekan. Oldi orqa butunmish qilib. Oldi orqa butun. RS обрисовка lar. Mana yerda bor ekan, kosmetika deydim, nima deydi, manaqa tekizib qo'yilgan joyi bor ekan kapotda. Konditsioner, ABS, поколение propan. Поколение propan gazlari bor, yumshoq balon. Шумка bo'lmagan, mana salon holatlari. Чехол bar, polilar. Yurgani qancha dedingiz? 137 ming. Hech qancha yurmabdi, yiliga qaraganda 137 ming yurgan. Qora stoplar qo'yilgan orqasiga. Puli nechi pul? 7200 aytib beramiz. 7200 kami bor. Variant chiqmaydimi? Bank bilan chiqadi. Bank chiqadi, variant yo'q. Yo'q, variant. Generalni chiqadimi? 75 Generalni ekani chiqadi. Surxondaryo. Generalni chiqadi. Toshkentda mashinasi aka. 75 Surxondaryo. Egasi Toshkentda yashaydi. Ha. Xo'p, generalni chiqaveradi. Bugun necha pulga bermadi sir bo'lmasa? Aka, uni dadam qilgan savdosini. Bilmaysiz. Xo'p, telefon nomer. 99lik 99lik 012 012 1987. 1987 ga aloqaga chiqaverasizlar qiziqqanlar. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. U ham bormi? Aytmaysan, juplar ketgan. Necha yillar? 18. Ha, 17, bu 18. Bu avtomat shekilliga. Bu mexanika. Bu avtomat. Benzindami? 18. Kapot bilan narigi крыло da bor. Ichiga o'tmagan. Kapot bilan крыло suvi butun. Konditsioner, ABS, bu benzinda. Yurgani qancha benzin ozroq? 182. 182 ming. Yumshoq balon. Mana salonlari. Video registrator mana u? Ha? Video registratori ham bor. Mana orqasidan, yonboshidan ko'rinish holatlari. Avtomat коробка olasizlar, mexanika varianti. Puli nechi pul endi buni? Bu 8200 aytib beramiz aka. 8200 kam bor. Buni savdosi bo'lmadimi aka, bilmaysizmi? Buni ham savdosini dadam. Shu nomerga telefon qilsangiz gaplashib olishadi. Varianti yo'q lekin, ha? Shu ikkovini tirishadikida. Faqat naqdga sotiladi, yo bo'lmasa barter bo'laveradimi? Barter bo'ladi. Barter bo'ladi. Bu ham gen chiqaveradi 01 ekan. Keyin chiqadi aka. Gen chiqaveradi. Chiqadi. Telefon nomerini bitta qaytarib yuboring unda. 99lik 99lik 012 1987. 1987 aloqa chiqishaversin, ha? Xo'p, bo'ladi aka. Telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar chiroyli narxlarda qilib berishadi, Xudo xolasa. Bozoringiz bersin aka. Kraskasi toza. 2019-yil navbatdagi mashinamiz Nexia 3imiz Kobaltlar qatoridan 115 ming yurgan deyapsiz. 115 ming. 115 ming yurgan, kraskasi toza. Nechinchi past, 2 mi? 2 yevro yumshoq balonlari. Mashinani salon holatlari. Чехол bar, polilari bor. Mana ortidan ko'rinish holatlari 009. Gen chiqaramiz bu nomerlarda aka. Chiqaveradi gen. Kraska toza dedingiz, a? Kraskasi toza. Gen chiqaveradi. Puli nechi pul? Puli 6800. 6800 kami bor. Sunnatiga o'tib beradi. Variant yo'qmi? Variant yo'q. Faqat naqd. Ha, nima barter bor. Barter bo'laveradi. Telefon nomeri. 90lik 90lik 143 143 70 70. 72 72 aka. Bozoringiz bersin aka. Qo'shib yuboring buni aka buni. Necha yili? 2018. 18 kraska. Kraska orqa kapot крыло da bor, bitta крыло. Orqa kapot, orqa крыло, ha? Konditsioner, ABSi bor, metani bor. 2 mi bu aka? 2 yevro. 2 yevro. Шумка bo'lganmi? Eshiklari. Чехол, mana salon holatlari. Evakora tez monitorlar qo'yilgan. Боковой qani, боковой? Salon боковой qani? Ravon. Bu ravon yopishtirilgan aka. Чисто ravonmi? Hop, stoplar o'zgartirilgan. Pulichi, puli aka? Bu aka 6,5 ga bermadik, qo'shib beramiz. 6,5 ga bermaysiz, usti yursa berasiz. Variantga ham bermaysizmi? Yo'q. Faqat na. Gen chiqaveramiz. Keyin chiqaradi. Barter. Barter ham bor. Telefon nomer 99lik 99lik 049 049 96 97 ga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Navbatdagi Malibu'miz 2013 ga 14 yil, kraska toza edi biza. Xo'p. Burchakda пятно si bor ekan. 3-paytda avtomat коробка, lyuklari ishlab turibdi. Шумка larigacha bo'lgan, mana lyuklari, mana salon holatlari. Chiroyli чехол lar и polilarigacha qilib qo'ygan ekan. Yurgani qancha dedingiz? 160. Propani bor. Поколение propan gazlari bor. Bitta пятно si bor, o'sha joyida hech qanday g'ubori yo'q. Bemalol ustasi tekshirib olsin deb aytilyapti. 2013 ga 14 yil. Puli nechi pul endi buni? 11 200 deb beramiz. 11 200 kami bor. Barterlar bor. Variantchi? Yetmay qolganiga 1-2 oy. Yetmay qolgan joyga kelishsa bo'laveradi. Bo'ladi. Barter Daewoo mashinalarga Bor. farqi yo'q. Bor. Qanaqa mashina bo'lsa ham bo'laveradi, Damas tepasi bo'lsa Yo'q, bo'laveradi. yo'q. Spark tepasi. Spark tepasi bo'lsa, u yoq barter bo'laveradi. Dokumentlari GMPN chiqaveradi dedingiz. Chiqaveradi. Dokumentda muammosi yo'q. Qiziqqanlar telefon nomer 94lik 94lik 388 388 70 07. 70 07 ga aloqaga chiqaverasizlar. 2020 dedingiz buni? 2020 yil, краска si toza. Американка optiralar bor. Yumshoq balon to'rtta. To'rtta yumshoq balon, солнцезащита, тонировка, ruxsatnomalari bor. Xo'p, 101 nomerlarni keyin chiqaveramiz. Xo'p, bo'ladi. Mana американка lari и yumshoq balonlari mashinamizni, тонировка, ruxsatnomalari и солнцезащита largacha bor ekan. Lyuklar ishlab turibdi. Mana salon holatlari. Malibu barlari, Mers rollar qo'yilgan, чехол i chiroyli bo'lgan, mana holatlari, salonlar chizilgan, qirilgan joylari yo'q. Evakor ko'riklargacha bor ekan. Yurgani qancha dedingiz? 94 ming. 94 ming yurgan Optira stoplari. Mashinamizga nimadir qilish kerak bo'lsa, hamma yo'g'ini qilib qo'ygan. Shu olib minishga tayyor ekan, bitta shopir zarur ekan. Metanmidi, propanmidi? Metan поколение. Bitta shopir kerak ekan xolos. Bitta shopir kerak. Mashina hamma yoq qilingan ekan, oladi mina ekan. Mina 907 punktlarga bor. 907 punktlargacha bor. Puli nechi pul dedingiz? Biz obunachilar yengilroq qilib ayting. Yengilroq qilib siz obunachilaringizga bo'lsa aka 10 800 da o'tib beramiz. Variantga berasizmi? 5-6 ming puli boriga. Yetmay qolgan yeriga 1-2 oyga bera olamiz. Yetmay qolgan joyiga chiqaveradi. Bu ham barter yo'llari bor. Bor. 10 800 kami bor. Kami bor. Savdosi bo'lmadimi aka? 10 ming qilishyapti mashina burishlar. Bermayapsiz. Yo'q. Ustiga yursa berasiz. Beramiz. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeri bitta qaytarib yuborasiz. 94lik 94lik 388 388 70 07. 70 07 ga aloqa chiqib ushbu Jentramizni baraka qilib qo'ysanglar bo'laveradigan imkoniyatlari bor.